Assalomu alaykum azizlar. Islom tarixidan yangi turkum suhbatlarimizni boshlaymiz. Bugungi muqaddimada Islomda tarixnavislik, uning manbalari, asoslari borasida gaplashamiz. Suhbatdoshimiz Hasanxon Qori Yahyo Abdulmajid bo'ladilar. Assalomu alaykum Hasanxon, BBC O'zbekka xush kelibsiz. Va alaykum assalom, salomat bo'ling. Biz tarixni bir xalqning, bir millatning uzoq muddatli xotirasiga o'xshatishimiz mumkin. Ya'ni tarixsiz inson, xotirasiz inson desak xato bo'lmas. G'arbda tarixni o'rganish ko'pda manbalarga tayaniladi, tarixiy topilmalar, asoratiqalarga tayaniladi. Shu o'rinda islom tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, islomda qanday bu yondashuv? Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Avvalo bizni kuzatib turgan, tinglab turgan barcha azizlarimizga assalomu alaykum va rahmatulloh deymiz. Barchalariga bu suhbatimizni o'zi manfaatli qilsin va ularga kerakli bo'lgan yaxshi, ishonchli va manfaatli ma'lumotlarni Parvardigorimiz qalbimizga ilhom etishini so'raymiz. Juda to'g'ri bir nuqtani aytdingiz, ya'ni tarix bu insonning o'tmishi. Bir insonning o'tmishi o'ziga nisbatan tarix bo'lsa, uning insoniyat silsilasiga bog'liqligini e'tiborga olinsa, bashariyat tarixi, bu insoniyat tarixi, butun insoniyat tarixi har bir insonning tarixiga, demak, chambarchas bog'liq desak xato bo'lmaydi. Inson o'zining o'tmishini, tarixini, o'z tarixini bilmasligi, aytganingizdek, o'tmish haqida xotirasi yo'qligini anglatsa, uning insoniyat tarixidan bexabarligi uning o'z ildizidan bexabarligini anglatadi. Shuning uchun tarixga hamisha madaniyatli xalqlar, ma'rifatli xalqlar doim e'tibor berib kelgan, jumladan islom, musulmonchilik, islom ta'limotida ham, musulmonlar hayotida ham tarixga juda katta e'tibor qaratilgan. Tarixga e'tibor qaratilganligiga eng yorqin misol Qur'oni Karimning 4dan 1 tarixga doirligini aytishimiz mumkin. Ya'ni Qur'oni Karimda hukmlar bor, irshodlar bor, nasihatlar bor. Lekin aqida masalalari, masalan, shariat ahkomlari va hokazo qiyomat, oxirat haqidagi masalalar, mavzular. Hamma mavzularni hisobga olib ulamolarimiz o'rganganda aytadilarki, Qur'oni Karimning 4dan 1 xabarlar, ya'ni tarixga doir. To'g'ri, Qur'on tarixni shunchaki keltirmagan, balki undan ibrat hukm olish ma'nosida, undan pand nasihat olish ma'nosida keltirgan, lekin o'sha pand nasihatni tarix asosida bergani bu katta bir bizga dars bo'ladi, katta bir o'g'it va namuna hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarida ham tarixga juda katta e'tibor qaratilgan. Chunki hadislarda payg'ambarlar qissalari keladi, avvalgi qavmlarning qissalari keladi. Ba'zan joylarning qissalari keladi. Masalan, Musa alayhissalomning qabri haqida hadislarda ma'lumotlar keladi va hokazo. Qur'on va hadisda tarixga e'tibor berilgan esa-da, lekin o'ziga xos uslubda yondashilgan. Chunki bu ikki manba islom e'tiqodida vahiyga asoslanadi va ilohiy yondashuv o'ziga xosligini taqozo qiladi. Ya'ni unda tafsilotlar bo'lmaydi. Shuning uchun Qur'onda ba'zi bir payg'ambarlarning tular yashagan makon joylari, tavallud sanalari, vafot sanalari haqida gap yo'q. Bir qancha qavmlar haqida hikoyalar keladi. Ularning yashash makonlari, yana boshqa jihatlarga e'tibor qaratilmagan. Ayrim hikoyalar keladi, ular shaxslarining nomlari zikr qilinmaydi. Hatto ba'zi bir payg'ambarlarning hikoyalari bor, nomi yo'q. Lekin Qur'oni Karimda 25 ta payg'ambarning nomi kelgan va boshqa yana bir qancha payg'ambarlarning hikoyalari kelgan, nomi kelmagan. Biroq birorta payg'ambarning tug'ilish sanasi, tavallud, vafot sanasi, yana ayrim tafsilotlarga to'xtalinmagan. Nega desa, bunda asosan ikkita sabab bor. Birinchidan Qur'on va hadisda tarixdan misol keltirishdan ko'zlangan maqsad tafsilot emas o'zi. Balki ular undan kerakli hukm, ibrat va undan irshod olish, undan o'g'it olish nazarda tutilgan. Shuning uchun shunga e'tibor qaratilgan, boshqa jihatlarga to'xtalinmagan. Ikkinchidan, ular insonlarni o'zining tadqiqotiga tashlab qo'yilgan.
Lekin insonlar ola bilishi, bila olmaydigan o'rgutlar bu Qur'on hadisda alohida ta'kidlab o'tilganki, bu jihatdan insonlar yanglishishi mumkin, u istifodalarni qila olmasligi mumkin edi. Shu bilan birga payg'ambarlarning qissalari, oldingi ummatlarning qissalarida Qur'onda qisqacha ma'lumot berilishining yana bitta jihati shuki, u keyingi tadqiqotlar, o'sha payg'ambarlar avvalgi qavmlarning qissalaridan xulosa olishligi keyingi ilmiy harakatlarga bu yo'llanma bo'lgan, asos bo'lgan. Masalan, Muso va Xizr alayhissalomlar qissalaridan alohida olingan o'gitlar haqida alohida kitoblar yozilgan. G'arb tadqiqotchilari bilan musulmonlar o'rtasida hozirda mavjud bo'lgan, his a'zolari bilan bilish mumkin bo'lgan narsalarni o'rganishda hech qanaqa ixtilof yo'q. Lekin his a'zolari bilan bilish mumkin bo'lmagan xabarlar bor. Misol uchun tarix. Tarixga hech kim qayta olmaydi, voqealarga hech kim guvoh bo'la olmaydi. Ya'ni tirik guvoh bo'la olmaydi. Uni o'rganishda g'arb tadqiqotchilar asosan ashyolarga suyanishadi. Topilmalar, shu bilan birga bitiklarni o'rganish orqali tarixni o'rganishda asosiy manba mana shu ashyolar deb qarashadi. Bu yondashuv juda ko'p ilmiy haqiqatlarni yoritishda juda qo'l keladi. Undan tashqari islom ulamolari tarixni o'rganishda boshqa din manbalari, din ahllarining kitoblarini, ularning tarixga doir asarlarini, ma'lumotlarini o'rganishda ham juda katta bir tadqiqotlarni olib borishgan. Jumladan At-Tahlil va At-Tanwir kitobining muallifi Ibn Ashur, mana o'tgan asrda Tunisda qozi bo'lgan olim kishi, o'sha Tavrot va Injil, Yahudiy nasroniylarning tarixiy kitoblari, diniy kitoblarini juda chuqur o'qib o'rgangan. Va u kishi tafsirda mana shu manbalardan juda unumli foydalangan. Farqi Qur'on va hadis birinchi asos manba deb olingani uchun biz musulmon tarixshunosligida boshqa manbalar ushbu ikki manba, Qur'on va hadisda berilgan ma'lumotlarga solishtiriladi. Ularga muvofiqlari qabul qilinadi, nomuvofiq ziddiyatda bo'lganlari qabul qilinmaydi. Chunki asos manbaga bu tarixiy xabar muvofiq kelmagani e'tiborda tutiladi. Payg'ambarimiz alayhissalomdan keyingi tarixga doir ma'lumotlarni esa islom ulamolari naql, ya'ni asosan hadis shunoslik ilmi ulamolari yo'lga qo'ygan xabarni naql qilish usullari, asoslari, qoidalari asosida qabul qiladilar. Bundan ular o'sha xabarni yetkazayotgan shaxsni to'liq o'rganadilar. Uning qanchalar rost, qanchalar yoki xotirasi qanchalar mustahkam, eslash qobiliyati qanday, xabarni yetkazish qobiliyati qanday, uslubi qanday, hammasini to'liq o'rganib, ishonchli deb e'tiborga olingan olimlarning, tarixshunoslarning yoki roviylarning so'zinigina oladilar. Endi agar roviy rivoyat qiluvchi, voqeani rivoyat qilayotgan kishida xotirada yoki omonatdorlikda agar biror gap bo'lsa, uning zaifligiga qarab xabarning darajasi belgilangan. So'zlovchi agar nihoyatda xotirasi mustahkam, odatda bitta gapni 10 ta odamga gapirsa, 10 og'izda ham bir xil gapiradigan darajada yodlab oladigan, va omonatdor, u mana shu jihatlardan agar to'liq talabga javob bersa, bu xabar sahih xabar deb qabul qilingan. Endi u agar yolg'onchiligi aniqlangan bo'lsa, hatto omonatdorlik, hatto shu darajada e'tibor berilganki, ya'ni ayniqsa hadislarni naql qilishdi, ya'ni u shariatga doir manba bo'lgani uchun hadislarni naql qilishdi, hatto ko'chada ovqat yeb yurganini ko'rib qolsa biroq, o'sha odamning ham hadisi biroz zaiflikka uchragan. Ya'ni shu darajada daqiq o'rganilgan. Lekin shariatga doir bo'lmagan, siyratga doir, oddiy tarixga doir ma'lumotlarni qabul qilishda shartlar biroz yengilroq olingan. Bu ham bor. Masalan, siyratga doir voqealarga doir xabarlarni qabul qilishda biroz valiga shariat ahkomlarini naql qilishda talab qilingandan yengilroq talablar qo'yilgan, lekin hech qachon yolg'onchi yoki xotirasi chatoq yoki omonatdorlikda shubhasi bor kishilarning gapi tarixda ham olinmagan.
ya'ni siyrat tarix borasida ham ishonchli, ko'ngil to'ladigan xabarlar ana shundoq olimlar va naql qiluvchi robiylarning so'zlari olingan. Islom ulamolari ikkinchi ishni ham, ya'ni bu naqlni qabul qilishda ikkinchi bir ilmiy uslubni ham qo'llaganlar. U ham bo'lsa, naqlni olib eshitib qo'yib, shunaqa degan ekan deb ketavermagan. Balki ularni solishtirgan. Ularni tahlil qilingan. Va keyin kerakli xulosa chiqarishga Ibn Jarir Tabariy o'zlarining tarix kitoblarining muqaddimalarida aytadilar. Tarix borasida o'zim eshitgan, bilgan, ko'rganlarimni naql qilganlarim ham bor va o'zim ko'rganlarim ham bor, hammasini kiritavurdim degan. Lekin xabarlarning, o'zimga yetib kelgan xabarlarning hammasini ham tahlil qila olmadim degan. Men balki naql sifatida borini kiritib qo'ya qoldim. Bu gapni omonat yuzasidan aytgan. Ibn Jarir Tabariy tarix kitoblaridagi bergan ma'lumotlariga hammasiga to'liq ishonch hosil qilish ma'nosida da'voyim yo'q demoqchilar. Ya'ni bu nimani anglatadi? Musulmon tarix navishligida tarixshunos olimlar omonatdorlikka nihoyatda e'tibor bergan. Yolg'ondan nihoyatda hazir bo'lganlar. Agar bitta ikkita yolg'on aralashib qolsa biror olimning kitobida, bo'ldi uning e'tibori u e'tibordan tushib qolgan. Bu narsa nihoyatda, demak, ilmiy jihatdan qattiq insonga zarba hisoblanadi. Shuning uchun tarixshunoslar nihoyatda e'tibor bilan, omonatdorlik bilan xabarlarni yetkazganlar. Shuning shu e'tibordan biz bir narsani ta'kidlab o'tamiz. Masalan, ba'zi bir g'arb tadqiqotchilari yoki ba'zi bir sovet tadqiqotchilari mana shu Ibn Jarir Tabariyning muqaddimasida aytgan haqiqatni anglamasdan to'g'ri kelgan xabarni o'ziga yoqib qolsa Tabariydan deb keltiraveradi. Ibn Kasirdan deb keltiraveradi. U oldingi mualliflarning uslubi shunday bo'lganki, ular bor xabarni kiritavergan. Lekin tahlil qilishga ular o'tmagan. Chunki ular tahlilni o'z vazifalari deb olmaganlar, yoyinki tahlil qilishga ularda o'sha vaqtda vaqt yoyinki boshqa imkoniyat yetarli bo'lmagan. Lekin undan keyingi olimlar tadqiq qilganlar, tahlil qilganlar va kerakli xulosani chiqarganlar, mana bu xususiyat ham islom tarixnavisligidagi o'ziga xos bir katta bir namunali bir uslub deb aytsak xato bo'lmaydi. G'arb tadqiqotchilari naqlni ilm e'tiborga olmay, ilm deb u ilm manbai sifatida e'tiborga olmaydi. Bunda ular haqli deb bilsak ham bo'ladi. Nega desak, ularda naqlni yetkazish, naqlni uzatish bo'yicha ilmiy bir asos uslub qo'llanmagan. Ko'p ular tadqiqotlar asosida shu narsaga guvoh bo'lganki, juda ko'p muqaddas bitiklarda ham, muqaddas deb qaralgan bitiklarda yoki u muqaddas bitiklarning izohlarida juda ko'p noaniqliklar, ziddiyatlar va shu bilan birga ilmiy haqiqatga ters bo'lgan ma'lumotlar ham ko'paygandan ular bo'ldi biz naqlni qabul qilmaymiz degan xulosaga kelib qolgan. Islom tarixi o'zi nima? Bu musulmonlar tariximi? Islom tarixi deganda Odam alayhissalomdan boshlab payg'ambarlar qissalaridan boshlab so'z suriladi. Nega desa, chunki bashariyatning otasi Odam alayhissalom hisoblanadilar. Islom tarixshunosligi, manbashunosligi asosida bunga e'tiqod qilinadi va shu bilan birga payg'ambarlar bular demak islom silsilasining vakillari hisoblanadi. Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar bor. Masalan, Nuh alayhissalomning tilidan so'z ketadi. U kishi aytadilarki, a'ud billahi minash shaytonir rojim va umirtu an akuna minal muslimin. Men musulmonlardan bo'lishga buyurildim deydi. Ibrohim alayhissalom aytadi: "Iz qala lahu robbuhu aslim qala aslamtu li robbil alamin." Alloh Ibrohimga musulmon bo'l dedi, u men musulmon bo'ldim dedi. Yana Ibrohim va Yaqub alayhissalom o'z farzandlariga vasiyat qilib فلا تموتن الا وانتم مسلمون sizlar faqat musulmon bo'lgan holdagina o'linglar, musulmonlikdan kechmanglar deb vasiyat qildi deylar. Ya'ni oldingi ummatlarning hammasi musulmon ekani, samoviy bir dinning vakillari ekani Qur'onda qayta-qayta ta'kidlanadi. Musa alayhisalomdan ham shu gap bor. Va qala Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Musa o'zini qavmiga aytdi: agar Allohga iymon keltirsanglar, unga tavakkul qilinglar, agar musulmon bo'lsanglar. Iso alayhissalomdan ham shu gap bor. Qolal havariyuna nahnu ansorulloh
Emenna billahi ve şehed bi enne muslimun. Havariler açtı ki, yani İsa Aleyhisselam'ın etrafındaki kişiler açtı ki, biz Allah'ın yardımcılarımız. Allah'a iman getirdik ve biz güvahlik bir, biz Müslümanız. İslam akidesi de Adem Aleyhisselam'dan tartıp, İsa Aleyhisselam, bu kişiden ki Muhammed Aleyhisselam geçip olgan peygamberler, aslı de İslam dininin vakilleri, İslam dinine itikad kılgan bir din kişiler hesaplanadı. Hammas Müslüman değildi. Ana şu etbardan demek ki İslam tarihşünasligi de Adem Aleyhisselam'dan tartıp, Adem Atadan tartıp, Muhammed Aleyhisselam geçip olgan peygamberler tarihi, İslam tarihinin bir kısmı sıfatı da örgenilir. Bunda evvela Kur'an-ı Kerim ayetlerine ve hadislerine suyenilirdi. Keyin başka malumatlardan hem faydalanilirdi. İslam tarih nevisliği de bunlar sana biz yakal görüşümüz mümkün. Misal üçün İbn-i Cerir Teberi'nin Tarih-i Rusul ve Muluk, yani Tarih Teberi kitapları, bu kadar konusal. Yani İbn-i Asir'nin El-Kamil fi Tarih kitapları var. Yani tarih hakkında kamil kitap digeni. Yine mesela yakın ötken asırlarda icat kılıp ötken Hukallik alim Avaz Muhammed Attar Hukan dinin hem Tarih-i Cehennemayi diyen kitapları var. Bunda hem Adem Aleyhisselam'dan başlar beşeriyet tarihi, peygamberler, kavimler tarihi bitti yaratıp gelinir. Zamanavi İslam tarihine dair kitaplardan biri en meşhuru Mahmud Şakir'in İslam tarihi kitapları hesaplanır. Bunda Mahmud Şakir, bunda hem Mahmud Şakir Adem Aleyhisselam'ın yaratılışından başlayıp gapni boshlaydi ve peygamberler kıssalarını aytib keyin peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın siyretlerine alohida to'xtaladi. Keyin undan keyingi tarixiy jarayonlar haqida söz suradi. Yurtimiz ulamolardan mana hammamizga ma'lum va mashhur ustoz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining İslam tarixi kitoblari chiqqan, vafotlardan oldingi eng oxirgi chiqqan kitoblardan biri. Mana bu kitob vafotlardan oldingi eng oxir yozilgan kitoblardan biri. Mana bu kitob ham aynan mana shu islomiy tarix navislik uslubida yozilgan. Ya'ni avval odamdan Muhammad alayhissalomgacha bo'lgan payg'ambarlar qissalari, qavmlar qissalari keltiriladi. Keyin Ali ko'pchilik nazarda tutgan İslam dini tarixi haqida so'z boradi. O'z asli yuqorida aytganimizdek hamma samoviy dinlarning manbasi bir, hammasi İslam deb atalgan esa-da aslida. Lekin avvalgi dinlar qavmlar nomi, yoki payg'ambarlar nomiga tirkalib ketgan. Masalan, İbrohimiylik dini, yoki Hanifiylik deb aytiladi. İbrohim alayhissalomning Hanif degan laqabidan kelib chiqib. Musaviylik dini, yoki aytaylik Yahudiylik dini deyiladi qavmga nisbatan. İsa alayhissalomning dinlarini masalan Nasroniylik deydi, Asor havariylarga nisbatan mana shunday nomlanib ketgan yoki Masihiylik deyiladi İsa alayhissalom laqabiga nisbatan. Lekin oxirgi dinni İslam dini deb nomlangan o'sha oldingi İslam ya'ni ilohiy ta'limotlarning so'nggi nusxasi sifatida nozil qilingan bu din hozirgacha o'z nomini saqlab kelyapti, chunki bu din o'sha nozil bo'lgan holatida saqlanib kelayotganiga shubha yo'q. Makka mukarramada butun dunyo musulmonlari robitasi uyushmasi bor. O'sha robita qoshida Qur'on va hadisdagi ilmiy mo'jizalar bo'limi bor. Shu Qur'on va hadisdagi ilmiy mo'jizalarda bo'limida har 4 yilda bir chaqirish qilishadi. Qur'on va hadisdagi ba'zi bir ma'lumotlarni mutaxassislarga taqdim qilishadi va ular o'zlarining ilm fanga doir tadqiqotlari va tajribalar asosida bu Qur'on va hadisda berilgan ma'lumotlarga o'z munosabatlarini, demak, xulosalarini beradilar. Ana o'sha Qur'on va hadisdagi ilmiy mo'jizalar turkumi ichida tarixga doir mo'jizalar ham chiqadi. Ya'ni Qur'on va hadisda shunday tarixiy hodisalar zikr qilinganki, uni bugungi zamonaviy ilm fan endi o'rganib, endi uni demak haqiqatiga yetib bordi. Aytaylik, o'sha vaqtda bundan 14 asr oldin biror bir kishi bu darajada aniqlik bilan ayta olmas edi degan xulosalar bilan mana bu Qur'on hadisdagi tarixiy ma'lumotlarning ilmiy mo'jizaviy jihati ham hozirgi kunda ulamo olimlar o'rtasida muhokama qilinmoqda. Ana shu e'tibordan biz bu Qur'on va hadisni nega musulmonlar birinchi manba sifatida qabul qilganini biz tushunishimiz mumkin. Islom tarixini, umuman dinlar tarixini o'rganish qanchalik ahamiyatli? Umuman din tarixini o'rganish, tarixni o'rganishning bir qismi hisoblanadi. Har bitta inson dindorlik tuyg'usi bilan yashaydi.
U to'g'ri e'tiqodda bo'lishi uchun dinlar tarixini o'rganishi nihoyatda muhim. Faqat sharti to'g'ri manbadan va kerakli ilmiy asosda o'rganishi kerak. Din tarixini o'rganishda mana shu dinsizlik mafkurasi yoyilgandan keyin bütün dünyada ilmiy doirada dinga bo'lgan munosabatlarda noxolislik keng yoyildi. Qanday? Bu nima? Qaysi ma'noda? Samoviy dinlar bilan soxta dinlar aralashtirib yuborildi. Aslida ular manbasi, ularning manbasi yoki insoniyatga keltirgan foydasi, tarixiy ularning o'rni boshqa-boshqa edi. Demak, mana shu jihatlarga e'tibor bergan holatda din tarixini o'rganish nihoyatda muhim hisoblanadi. Va din tarixini agar to'g'ri o'rganilsa, bugungi kundagi dinni tushunishdagi ko'plab xatolar ham isloh bo'ladi. Misol uchun hozirgi kunda aynan biz siz bilan biz o'rganmoqchi bo'lganimiz, masalan, payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomdan keyingi davr, mana shu islom tarixining, islom dinining vujudga kelishi, yoyilishi, ilk da'vatlari, undan ko'zlangan maqsadlar, mana shu jarayonlarni agar tarixiy jihatdan to'g'ri o'rganilsa, bugungi kunda islom haqidagi noto'g'ri tushunchalarning ko'p barham topadi. Jumladan islom dinini, islom e'tiqodini suiiste'mol qilib, o'zining siyosiy yoki jangovar maqsadlariga qurol qilib olayotgan kishilarning qanchalar noto'g'ri va nohaq ekanini ham anglash oson bo'ladi. Tarixni o'rganish bu haqiqatni, narsaning haqiqatini o'rganish hisoblanadi. İslam, mesela İslam dininin tarixini o'rganish, bu İslamning haqiqatini o'rganish. Hatto oldingi payg'ambarlarning qissalarini Qur'on nega keltirgan? Oldingi payg'ambarlarning qissalarini keltirishdan maqsad ham shuki, hamma payg'ambarlar insoniyatga faqat yaxshilik ilingani va o'sha yaxshilikka erishganlar zafar quchgani ta'kidlanadi qayta-qayta. Biror payg'ambarning maqsadi, biror payg'ambarning harakati mol dunyo bo'lmagani, mansab siyosat bo'lmagani payg'ambarlar qissalaridan olinadi. Bu esa islom dinining asl negizi, asl maqsadi nima ekanini bizga ochib beradi. Agar din tarixini to'g'ri o'rganilsa, dinni to'g'ri tushunish paydo bo'ladi. Dinni to'g'ri tushunish esa hayotdagi juda ko'plab hozirda ko'pchilikning dilini xira qilayotgan muammolarga yechim bo'ladi. Endi islom tarixini o'rganish nafaqat O'zbekiston, Tojikiston yoki boshqa Markaziy Osiyo davlatida, balki butun dunyoda oqsamoqda deb aytiladi. Buning sabablari nimada? Buning ortidagi sabablar ilmiy tanazzulda. Ya'ni butun islom olamida ilmiy tanazzul nihoyatda keng tarqab ketdi. Oddiy misol, mana o'zimizdan oladigan bo'lsak, maktablarda tarix fani o'qitiladi. Lekin islom tarixshunosligi haqida ma'lumotlar juda ham tor deb o'ylayman. Shu bilan birga insonlarning mafkurasidagi evrilish, o'zgarishlar ham sabab. Ya'ni insonlarning maqsadi ilm, ma'rifat, kamolot emas, faqat mol dunyo, yaxshi uy-joy, hoy-havas bo'lsa, o'z-o'zidan odamlar ilmga nisbatan rag'bat qilish o'rniga ko'proq shu mol dunyo, mansabga nisbatan intilishga demak o'tib ketib qoladi. Tarix esa ilm. Bu o'ziga yarasha mashaqqat talab qiladi, o'ziga yarasha mehnat talab qiladi. Ana odamlarimiz mana bu ma'noda ilmga rag'bat qilmasdan yengil narsaga, inson tabiatining yengil narsaga intiluvchi. Mana bu moddiy narsalarga ko'proq e'tibor berilishi bu ham odamlarning ilmiy saviyasi tushishiga sabab bo'ldi va o'sha ilmiy sohaning bir qismi bo'lgan tarix, jumladan islom tarixidan bexabarligimiz ham asosan ilmiy saviyaning tanazzulga uchrashiga bog'liq hisoblanadi. Ko'pchilik yoshlarimiz hozirgi kunda tarixni chuqur o'rganish, ilmiy ravishda o'rganish va mana shunga o'xshash ilmiy yondashuvlarga toqat qilmaydi. Ko'proq o'yin kulgiga berilgan, yengillikli narsaga berilgan. Bu esa o'z-o'zidan ularning tarixdan ilmlari sayoz bo'lishiga sabab bo'ladi. Yana ikkinchi sabab ham bor. Tarixni o'rganish, hali aytganimizdek, qachon insonni qiziqtiradi?
Endi bu narsa, uzr gapingizni bo'ldim, bu narsa maktab davridan boshlanishi kerak emasmi? Masalan, sovet davrida, sho'rolar davrida islom tarixi tom ma'noda tarix kitoblaridan tushib qolgan edi. Bugungi kunda O'zbekistonda tarixni o'qitishi qanday? Albatta, maktab hozirgi kunda maktab darsliklarida ham o'ziga yarasha tarix, aslında tarixdan gap ketganda İslom tarixi, ba'zi bir xalifalar haqida, xalifalarning tarixi haqida so'zlar, ma'lumotlar keladi. Lekin juda ham qisqa. U yetarli tasavvur hosil qilmaydi. Tarix kitoblari ko'pincha qaysidir sulolaning dunyo sahnasiga kelishi yoki Qarorlar. qulashiga ko'proq e'tibor qaratiladi-da. Bizda bolalarga moslab yozilgan hikoyalar bormi islom tarixiga oid? Masalan, Britaniyada dinshunoslik fani bor. Bu davlat maktablari bo'ladimi, xususiy maktablar bo'ladimi? Dinshunoslik fani o'tiladi va bunda nafaqat masalan nasroniylik, bunda islom tarixi ham o'tiladi yoki buddizm ham o'tiladi bu yerda, yahudiylik ham o'tiladi. Hammasi birdaniga bolalarga moslangan hikoyalar asosida o'rgatiladi. Endi masalan O'zbekistonda shunday bir kitoblar yoki tarix darsliklari yetarlimi? Tarix darsliklari bor, bolalar uchun ham bor, kattalar uchun ham tarix darsliklari bor, dinshunoslik kitoblari bor. Lekin ular qoniqarli deb ayta olmaymiz. Chunki ko'p tarix kitoblarida o'sha sovet davridagi ma'lumotlar hali qayta tahlil qilinmagan. Men o'zim masalan, O'rta Osiyoga Islom kirib kelishi haqidagi ba'zi bir ma'lumotlarni o'zimiz tarix kitoblarida o'qigan edim. Keyin asl manbalardan, tarix tabariylardan ko'rganimda yondashuvda ancha katta farq bor. Ba'zi ma'lumotlarni yetkazish uslublarida farq bor. Hatto ba'zi ma'lumotlarni ancha muncha o'zgartirib, moslashtirib yuborilganiga guvoh bo'lasiz. Bartoldning kitobi bor, O'rta Osiyo Türkler tarihi degen. O'sha kitobning Arapcha nusxasini o'qisangiz boshqa. Endi Fransuzchasi boshqa. Fransuzchasini ko'rmaganman, lekin Arapcha nashrining muqaddimasida aytadi. Kitob aslida Bartold buni Türk tilida Türklerga o'tgan. Lekin uni asli nusxasi deb Fransuz tilida qilingan nashrida deydi muqaddimada. Juda ko'p ilmiy omonatlarga xiyonat qilingan, yoki ko'p jumlalar o'zgartirilgan. Shuning uchun biz buni demak asli Türk tilidan o'girdik, Fransuzchadan o'gira olmadik degan. Endi mana ko'p manbalarni keltirib aytyapsiz islom tarixiga oid. Bu manbalarni o'qish ko'pincha mutaxassislarning qurbi yetadigan, shunday emasmi? Oddiy xalq tushunadigan tilda, oddiy insonlar tushunadigan bir tilda kitoblar nashr etilyaptimi O'zbekistonda? Masalan, o'sha aytilayotgan tarix kitoblari bugungi o'zbek tilida sharhlar bilan yetarlicha chop etilyapti deb aytishimiz mumkinmi? Mana İslom tarix haqida hozir kitoblar bilan Shayx Hazrat kitoblari chiqdi deydigan, yana boshqa kitoblar ham bor, nashr qilinyapti. Endi shular asosida siz aytganingizdek darsliklarni yana ham boyitirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki haligi aytilgandek o'tmishda sho'rolar davrida din haqi dinga tamom butkul taqiq qo'yilgani uchun İslom tarixi umuman o'rgatilmagan. Bu haqda to'xtalinmagan. O'rgatilganda ham nihoyatda qisqa berilgan ma'lumotlar ham nihoyatda noxolis bo'lgan. Chunki mafkura shuni taqozo qilgan. Hozirgi kunda mana ulamolarning kitoblari, ahli ilmlarning kitoblari, tadqiqotlar kengayib boryapti. Bular asosida yangi tarixiy, ya'ni yangi tarix kitoblari yozilishi va darsliklarga kiritilishi nihoyatda zarur deb o'ylaymiz. Jumladan, masalan, yaqin kunlarda masalan Ogahiyni tarix kitoblari nashr qilindi. Abdurazzoq Samarqandiyning Matlaul Bahrayn kitoblari nashr qilindi va boshqa tarixiy kitoblar nashr qilinyapti. Endi bularni hamma o'qimaydi. Endi bularni albatta darsliklarga bulardan kerakli ma'lumotlarni olib uni darslik sifatida kiritilish nihoyatda zarur. Shu bilan birga mana shu tarixiy kinolar ham yaratilishi kerak tarix kitoblarida ishonchli manbalar asosida. Jaloliddin Manguberdini, Men kim Jaloliddin kinosi mana yaqinda ishlab chiqarildi. Mana shunga o'xshash hozirgi kunda iste'morchilarning talabi
o'qishdan ko'ra ko'proq tomosha qilish bo'lyapti. Mana bunday demak tarixiy asarlar, kinolar yaratilsa, tarixni o'rganish borasida juda katta bir yutuqlarga erishishimiz mumkin bo'ladi. Tarixni o'rganishni biz ko'pchiligimiz, ko'pchilik kishilarni tarixni o'rganishdan ko'nglini sovutgan eng katta sabablardan biri bu ham bo'lsa, tarixning ilmiy ilmga asoslanmasdan mafkuraga bo'ysungani bugungi juda ko'p kishilarning tarixdan yuz o'girishiga asosiy sabab bo'lgan. Shu e'tibordan demak, hozirda mavjud kitoblar bo'lsa-da, bugungi kun ob-havosidan, bugungi kun demak ilmiy yangiliklardan kelib chiqqan holatda albatta tarix asarlarini qaytadan yozish maqsadga muvofiq. Shuning uchun bundan bir necha yil oldin o'zi harakatlar boshlangan edi. Tarixni boshqatdan yozish, xolis yozish, boricha yozish masalasida tarixshunos olimlarga topshiriqlar bo'lgan, berilgani biz undan xabarimiz bor. Hatto hukumat darajasida bu masala ko'tarilgan. Lekin haligacha biz hali bu narsaning natijasi qaysi darajada amalga oshdi, hozir aniq ayta olmaymiz. Lekin bu borada men bilishimcha harakatlar boshlangan va umid qilamizki, tez kunlarda inshaalloh bu narsa ham yo'liga tushadi, iziga tushadi. Tarixiy islom tarixiga oid manbalarning eng birinchisi Qur'on hadis ekanini aytib o'tdingiz yoki boshqa tarixiy manbalar, tarixiy kitoblardan misollar keltirdingiz. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, islom tarixi to'g'ri o'rganilyapti deb aytishimiz mumkinmi dunyoda? Albatta, islom tarixi doimo o'sha islom asosida o'rganilgan. Va hozirda ham islom tarixini o'rganish borasida yaxshi harakatlar bor. Faqat bitta narsa bor bu yerda. Tarixga nazar solsak, oldingi olimlarimizning tarix borasidagi asarlarini o'rganganimizda ularning ilmi o'ta keng ekaniga haqiqatan inson tan beradi. Hozir biz kompyuter zamonida yashayapmiz. Mana shu elektron kutubxonalarda minglab kitoblar hozir muhayyo. Mana shu holatda ham oldingilar qo'lyozmalardan o'rgangancha tarixni o'rganayotgan olim juda kam. Oldinlar qo'lyozma bo'lgan, u tabiiy ham keyin chiqqan. U oldingi masalan bundan 500-600 yil oldingi kitoblar hammasi qo'lyozma bo'lgan. U matbaashunoslik va matbaachilik keyinchalik rivojlandi. Oxirgi asrlarda rivojlandi. Oldinda qo'lyozmalardan tarixni shunchalar keng chuqur o'rganilgan ekanki, hozir kompyuter sistemasida joylangan minglab kitoblarni o'rganganingizda ham ularchalik katta bilimga ega bo'lish juda katta bir harakat, mehnatni talab qilyapti. Lekin bugungi kunda mana shu jihozlar yordamida islom tarixini o'rganish borasida yaxshi qadamlar ham bor. Ali Sallobiy degan liviyalik olim bor. Hozirgi kunda islom tarixi borasida juda ko'p kitoblari nashr bo'lgan, nashri yana davom etyapti. Bu kishi yaxshi tadqiqotchilardan hisoblanadi. Mahmud Shokirning tarix kitoblarini eslab o'tdik. U kishi ham yaqindagina vafot etgan kishi. Bu kishining islom tarixi borasidagi kitoblari ham nihoyatda yaxshi bir muhim manba, chunki 22-23 mujallad. 22-23 mujallad kitob juda katta to'plam. Yana boshqa turk olimlaridan asar yozgan olimlar nihoyatda ko'p. Hozirgi kunda ham mana shu turk tadqiqotchilarining islom tarixi borasidagi demak izlanishlari nihoyatda e'tiborga molik. Lekin ommalashuvi kam. O'rganilyapti, uni tahlil qilinyapti, boshqa bo'lyapti, lekin ommalashuv juda tor. Nima qilish kerak bu uchun? Ommalashuv doimo hukumat tomonidan bo'ladi. Chunki hukumat o'sha ya'ni u asosiy boshqaruv hukumatning qo'lida bo'ladi. Hukumatning demak harakati, uning aytaylik faoliyati, uning faoliyati tashabbusi bilan ommalashadi. Lekin hozirgi kunda yana yangi bir nima ochildi hozir? Yangi bir maydon ochildi. U ham bo'lsa ijtimoiy tarmoqlar va mana bu internet. Hozirgi kunda endi mana shu vositalar orqali bu ma'lumotlarni yetkazsa bo'ladi inshaalloh. Faqat odamlarda xohish bo'lish kerak va odamlarda bunga qiziqish bo'lish kerak. Va qiziqish uyg'onishi uchun esa
ular ushbu tarixni o'rganish zaruratini anglash kerak va o'sha tarixni so'zlovchiga ishonish kerak. U beradigan ma'lumotlarga u demak muhabbat qilish kerak. Keyin u eshitadi, uni keng tinglaydi, keyin unda ma'lumot paydo bo'ladi. Afsuski, hali aytganimizdek, tarix borasidagi yondashuvlar oldingi o'sha sovet davrida ko'pchilikni demak ensasini qotirib, deylik, ko'nglini sovutib qo'ygani uchun haligacha uni tiklash qiyin bo'lyapti. Lekin inshaalloh yaqin kunlarda biz umid qilamiz, bu boradagi saviya ham ko'tarilib boradi. Mana hozirgi kunda o'zbek o'quvchilarida oldingiga nisbatan juda ilmiy saviya yuqori. Oldingiga nisbatan juda katta o'zgarish bor va bu davom etib ketyapti. Faqat endi hozir shunga yetib kelyaptiki, endi tarixiy islom tarixini bo'ladimi, boshqa dinlar tarixini bo'ladimi? Mana bunga o'xshash vositalar orqali o'rganilganda endi ilmiy va ommabop uslubda izchillik bilan tartibli ravishda mana shuni taqdim qilinsa, inshaalloh juda ko'p haqiqatlar ro'yobga chiqadi va ko'pchiligimiz bu borada yetarli bilimga ega bo'lib olamiz. Shu nuqtada suhbatimizga yakun yasasak, suhbatdoshimiz Hasanxon qori Yahyo Abdulmajid bo'ldilar. Hasanxon, qiziqarli suhbat uchun katta rahmat. Rahmat. Demak, keyingi suhbatimiz islomdan oldin dunyo va Makka mavzusida bo'ladi. BBC O'zbekning video lavhalarini ko'zdan qochirmang. Bizni internetdan BBC O'zbek deb izlang.